Diqqat! Ramazon oyida o'zi va bolasi xurmo iste'mol qiladigan barcha fuqarolarga shoshilinch xabar. Saudiya Arabistoni Sog'liqni saqlash vazirligi ogohlantirdi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. So'nggi va dolzarb xabarlarni o'tkazib yubormaslik uchun hoziroq like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Erkaklar hayoti uchun muhim funksiyalarni qo'llab-quvvatlovchi Vulkan mahsuloti. Prostata adenomasi, prostatit hamda jinsiy muammolarda sizga eng ishonchli yordamchi bo'ladi. Yaqinlikda hissiy va kuch uyg'unligini oshiradi. Mahsulot 5 va 7 kun ichida o'z ta'sirini ko'rsatishi bilan bemorlar ishonchini oqlagan. Vulkan salomatlik manbai. Diqqat! Saudiya Arabistoni Sog'liqni saqlash vazirligi ogohlantirdi. Xurmoni tanovul qilishdan avval yaxshilab yuving. Chunki bu yilgi hosilda xurmo daraxtlarida juda ko'p ko'rshapalaklar in qurib yashagan. Bu jonzotlar Korro nomli o'ta xavfli virusni tashuvchilar hisoblanadi. Shu sabab ushbu xabarni ro'zai Ramazon oyida barcha yaqinlaringizga yuboring va ularni ham ogohlantiring. Xurmoni yaxshilab yuvib, chayib iste'mol qilishni unutmang, deyiladi xabarda.